Sevimli şairimiz Mahmud Toyir 1952 yıl 31 avgustda Toshkent viloyatining Parkent tumanida tavallud topgan. Maktabni tugatib esa Nizomiy nomidagi o'rta maktabni bitirib, Toshkent Davlat universitetining filologiya fakultetining kechki bo'limiga o'qishga kirganlar. Ular hayotida juda ham ko'p she'rlar yozganlar. Birinchi she'rlarini 7 sinfda o'qiganlarida Tannoz Kelur, Kelur nomi bilan Parkent gazetasida e'lon qilingan. Undan keyin ko'pgina she'rlar, shulardan bir shular jumlasidan oqib ketgan armonlar, barmoqlar shodasi, muhabbat shevasi, biz nechun uchrashdik nomli she'rlar yozganlar. Mahmud Toyirning ijodini hukumatimiz tomonidan munosib taqdirlanib, 2001 yilda Mehnat Shuhrati ordeni, 2005 yilda esa O'zbekiston xalq shoiri unvoni berilgan. Kitob kerakdir. Kitob bu osmonning o'ziga narvon. Kitob bu jahonning o'ziga narvon. Tirik tariflarning so'ziga narvon. Tushda talpinganga maqtob kerakdir. Kunday kulay desang, kitob kerakdir. Odam odamligini bilmoq uchun ham. Odam odamligini bilmoq uchun ham. Qilni 40 qilimga ilmoq uchun ham. Tig'ni tutquchiga kitob kerakdir. Tığını tutkuçiga kitap gerektir.